Nima uchun otga qasam ichyapti Alloh taolo? Buni hikmatlar bor albatta. Mana shu hikmatlardan biri ot qo'rqmasdan urush maydoniga kirib boradi. Hattoki urush maydonida qonlar to'kilib, odamlar o'ldirilib, otlar ham o'ldirilib, hatto qon ko'payib, hatto tizzasigacha borib ketsa ham ot qo'rqmaydi. Urush maydonidan qochib ketmaydi. Urushaveradi. Urush maydonida kurash olib boraveradi. Shu otni xususiyatlaridan. Alloh taolo otga qasam ichdi. Jang qiladigan, jihod qiladigan, jihod qiladigan ot alohida fazilatli. Oyatda mana bu yerda val adiyati dhabhan deb turib, mana shu oyatlarda otga qasam ichganda Alloh taolo yana bir muhim nuqtaga ishora qilyapti. Otga qasam ichganda Alloh taolo yana bir muhim nuqtaga ishora qilyapti. Otni ajoyibotini qarangki, ana shu otni egasi shu otga yaxshilik qiladi. Shu otni tarbiyalaydi. Taomlarini berib, mashqlarini qildirib, kuchli ot qiladi. Keyin urushga olib borganda shunday dahshatli joylarda ham, shunday og'ir qiyin mashaqqatlarda ham, qo'rqinchli joylarda ham osiylik qilmaydi egasiga. Urush maydoniga kir deganda kirib boradi. To'la itoat qiladi. Mana hozir aytdik-ku, qonlar to'kilib, tizzalarigacha chiqib ketsa ham qo'rqmasdan jang qiladi. Nima uchun? Shu xo'jayini shu otni shunday tarbiyalab, shuncha yaxshiliklarni qilgan uchun shu xo'jayiniga itoat qiladi. Shu hayvon bo'lib turib, shu ot bir hayvon bo'lib turib, o'ziga yaxshilik qilgan o'sha xo'jayiniga itoat qilyapti. Inson bo'lsa, shu hayvonchalik, bitta otchalik itoatkor bo'la olmayapti Parvardigoriga. Alloh taolo shu insonni yarat, yo'qdan bor qildi. Unga barcha ne'matlarini beryapti. Hamma tomonlama, boshqa hech qaysi bir mahluqotga berilmagan ne'matlarni beryapti. Balki boshqa hamma mahluqotlarni shu insonga musahhar qilib qo'ydi. Shu insonga itoat qiladigan qilib qo'ydi. Alloh taolo shu insonga shuncha ne'matlarni bersa ham, Allohni buyrug'iga itoat qilmayapti bu inson. Shu otchalik, bir hayvonchalik bo'la olmayapti inson. Shu hayvon ham ozgina yaxshilik qilgan xo'jayiniga fidokor bo'lib itoat qilyapti. Inson bo'lsa, xudosiga qarshi chiqyapti hatto. Oyat keyin davomlarida innal insana li robbihi lakanud dedi Alloh taolo. Ya'ni otga qasam ichib turib, ot shunchalik yaxshi xislatlarga ega, itoatkor, shijoatli xo'jayiniga xizmat qilishdi. Lekin inson Parvardigoriga kofir bo'lyapti dedi. Parvardigorining ne'matlarini inkor qilyapti. Yana shuncha osiylik qilib Parvardigoriga itoatsizlik qilib, kofirlik qilib, yana nima deydi? Va innahu li hubbil khayri la shadid. Kufr keltirib, nonko'rlik qilib, yana ham ko'proq ne'matlar bo'lsa menga deb, yana ham ko'proq yaxshiliklarni ham umid qilib qo'yadi. Bu qanday ham bir xunuk narsa, qanday ham bevafolik, qanday ham noshukrlik Parvardigorga. Alloh asrasin. Ya'ni Alloh taolo, demak, otga qasam ichishi, otni mana shunday xislatlarini eslatib o'tishi bejiz emas. Ey inson, ko'zingni och. Shu otdan bo'lsa ham ibrat ol.